akbarga munosib kelin tanlamoqda edi. To'yning 3-chi kuni Changanerdan kelgan bir qiz odamning xushini oladigan darajada go'zal ekanligi og'izdan og'izga o'tib, Hamida begim bilan akbarning quloqiga yetib bordi. Akbar bu qizni ko'pchilikning orasida ko'rganda xuddi oddiy marjonlar orasida turgan olmos donasini uchratganday yuragi chiqdi. Qizni boshqalardan ajratib turgan farq faqat yuzining go'zalligida emas, balki yulduzining issiqligida. Kishini darhol o'ziga tortadigan alohida ohangda boshi borligida edi. O'g'lining bu fikri nazari tushganda sezgan Hamida begim marhum yanagaga shukshidi. Changanerli qizni qonorqasiga boshlab keling. Bu go'zal qiz to'yga 40 yoshlardagi katta akasi, mardona qiyofali.